Assalomu alaykum, hurmatli Nechta farzandingiz bor? To'rtta. Uchta o'g'lim bir qizim bor. Xudoga shukr. Uchta o'g'il, to'rtta qizim bor. To'rtta qizim bor. Endi farzandlarning ismlari bilan sanab beramiz. Endi birinchisi Nodirjon, ikkinchisi Darjonjon, uchinchisi Niyozjon. Uch qizlarimdan kattasi Bugun farzandlarimizga bergan ta'lim-tarbiyalarimizda hammamiz o'g'limizni yana bir marta isbotlab farzandlar. To'g'rimi? Hozir aytganimizdek, farzandlarimizni o'qitishdan charchamanglar. Sizlarning duolaringizdan tilaymiz. Sizlarning duolaringiz bilan
hayot kabulgan yashay zamonlar. Shu bilan birga biz farzandda musofirchini yuksakda onajonimiz hamda davrjonimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Hayotlar ichini bilsin. Kelgusi qarindari, nevaralari, evaralar yoshlar to'g'ri bo'lsa, musofir turgan farzandlar tomonidan ajoyib shirinlik to'g'ri javob kelyapti. Mana bu tomonda ham turib bo'lgan biz ham jamoamizga qarab turib kelyapmiz. Musofir bilan uchgacha sanab tabriklarimizni topshiramiz. Mayli. Olib kelinglar to'g'rimizdan. Uchgacha sanab tabriklarimizni topamiz. 1 2 3 Yeah.
Kuyularınızdan uygun işte. Raksa harim kalabes. Geliyor.